Nega davlatlar shunchaki ko'p pul chiqarib hammaga tarqatmaydi? Ko'pchilik so'raydi, agar mamlakatda ish haqi, oylik, pul yetishmasa, nima uchun Markaziy bank ko'p pul chiqarib oyliklarni oshirmaydi? Axir hamma boyib ketgan bo'lardi-ku deb o'ylashadi. Va bu eng katta xato bo'lgan bo'lardi. Sababi pul bu boylik emas, pul bu boylikning bir o'lchovi xolos. Tasavvur qiling, mamlakatda 10 ta mashina va 100 ming pul bor. Bitta mashinaning narxi 10 ming turadi. Endi davlat yana 100 ming pul bosib chiqardi. Natijada mamlakatda umuman 200 ming hosil bo'ldi. Lekin mashinaning hali ham donasi 10 tagacha qoldi. Natijada bitta mashinaning bahosi 20 mingga aylanadi. Qancha ko'p qog'oz pul ishlab chiqarilsa, mahsulotlar narxi shuncha ko'p qimmatlashadi va bu jarayon oddiy tilda inflyatsiya deyiladi. Ya'ni siz boyimaysiz, shunchaki cho'ntagingizdagi qog'oz pullar ko'payadi, uning qiymati esa kamayadi.